Assalomu alaykum, qadrli chempionat tanzi sayti muxlislari. Tezkor studiya loyihasining navbatdagi sonini Qatar poytaxti Doha shahridagi Osiyo chempionatining bosh qarorgohi, ya'ni bosh media markazidan olib boryapmiz. Bugun dasturimizda asosiy e'tiborni ortda qolgan guruh bosqich o'yinlariga qaratamiz. Xabaringiz bor, ertadan boshlab play-off, ya'ni nimchorak final uchrashuvlari start oladi. Ertaga ikkita o'yin belgilangan, ikkala juftlikda ham musobaqa kashfiyotiga aylangan jamoalar maydonga tushadi. Biri, ya'ni o'yinni nimchorak finalni boshqarib berilgan uchrashuvda Indoneziya Avstraliyaga qarshi maydoniga tushsa, ikkinchi uchrashuvda yon qo'shnilarimiz Tojikiston terma jamoasi Birlashgan Arab Amirliklari bilan hisob kitob qiladi. Tojikiston ilk marotaba play-offda o'ynaydi va ular bugun o'tkazilgan matbuot anjumanida jamoa bosh murabbiyi va futbolchi aytib o'tdiki, ishtaha ovqat paytida ochiladi. Ya'ni biz tarixni yaratdik, endi mana shu tarixni davom ettirishimiz kerak degan fikrlarni aytib o'tdi. Ko'ramiz ertaga bu fikrlar qanchalik to'g'ri ekanligini maydondagi o'yin ko'rsatib berdi. Har qanday holatda ham Tojikiston tarix yaratib bo'ldi, azizlar. Demak, Tolibjon Qosimov bugungi dasturimiz mehmoni, ham mezboni. Dastlab Tolibjon, ortda qolgan nimchorak finalgacha bo'lgan uchrashuv haqida, ya'ni guruh bosqich o'yinlar haqida to'xtalib o'tsak, nima siz uchun kutilmagan holat bo'ldi va ayrim uchrashuvlarda o'sha kutilgan terma jamoalar, ya'ni kuchli terma jamoalar o'z imkoniyatlaridan ham bilib ham bilmagan holatda past o'yin ko'rsatishdi. Darhaqiqat, rostdan ham o'sha so'nggi 3-chi turda bir emas 3-ta o'yinda biz o'ziga xos qo'shtirnoq ichidagi spektakl guvohi bo'ldik, lekin birinchi darhaqiqat umumiy olsak, o'z spektakllardan oldin ko'pchilikning kutilmagan holat bu so'zsiz, 100% aniq, bu Yaponiyani Iroqqa yutqazib qo'ygani bo'ldi. O'zi o'sha 3-chi turdagi spektakllar ham hammasi o'sha yaponlar Iroqqa yutqazib qo'yganini ortidan keldi. Ya'ni agar Yaponiya Iroqni yutganda o'z guruhida birinchi bo'lganda, so'nggi turda Koreya Respublikasi, Iordaniya, Saudiya Arabistoni kabi kuchli terma jamoalar sun'iy o'yin qilishmagan bo'lishardi. Aynan yaponlar sabab, ya'ni mana shu narsani o'zi yo'q, Yaponiyani qay darajada kuchli ekanligi va Osiyoni boshqa terma jamoalar ulardan qay darajada hayqayotganini ko'rsatib turibdi. Ya'ni qayerdadir o'qigandim Sonxyominni fikrini, biz hech qaysi jamoadan qo'rqmaymiz, har qanday raqibga tayyormiz degan gapini birinchi va ikkinchi turdan keyin man qayerdadir ko'zim tushgan shunday fikrga, lekin bu gaplari g'irt safsata ekanligini biz guvohiga aylandik. Ya'ni Koreya Respublikasi ham ochiqchasiga o'sha yaponlardan qochdi. Ya'ni so'nni u balandparvoz gaplari shunchaki balandparvoz gap bo'lib qoldi, aslida esa haqiqat unaqa emas ekan. Ya'ni insonni, odamlarni, futbolistlarni gapirgan, futbolchilarni gapirgan har qanday gap ham haqiqat bo'lavermaydi va biz bunga yana bir marta amin bo'ldik. Aytishimiz mumkinki, o'sha Yaponiya mag'lubiyati bu Iroqni ajoyib o'yinidan kelib chiqdi. Man guruh bosqichida menda juda ham yaxshi taassurot qoldirgan ikkita jamoa bor, bu Iroq hamda Iordaniya. Ular Iroq Yaponiyaga qarshi o'yinda juda ham munosib qarshilik ko'rsatdi va tasodifiy g'alaba qozonmadi Iroq. Iroq o'yin bo'yicha o'z juda munosib qarshilik ko'rsatdi, yaponlarga nafas olish imkonini bermadi. Ya'ni bilamiz, Yaponiya qisqa paslar bilan juda ko'p pas o'ynaydigan jamoa, lekin iroqliklar to'p yaponiyalik istalgan futbolchini oyog'iga borish bilan tinmasdan borib bosim uyushtiraverishdi va o'ylashga imkon berishmayapti. Man o'sha kamdan kam kuzataman, Yaponiya terma jamoasi himoyachilari yoki o'sha tayanch yarim himoyachida turadigan o'yinchilari to'pdan tezroq qutulish uchun oldinga tepib yuborishganini kamdan kam ko'raman. O'sha Iroq bilan o'yinda shunaqa vaziyatlarga ko'zim tushdi. Ya'ni bosim kattaligidan, kuchliligidan, tez bosim qilayotgandan tezroq to'pdan qutulishga intilish vaziyatlari bo'ldi va Iroq o'yin bo'yicha ustunlik qilib yenga oldi. Iordaniya ham Koreya Respublikasi bilan o'yinda o'sha o'yinda ham stadionda edim, juda munosib qarshilik ko'rsatdi. Birinchi bo'limda tengma-teng o'ynab hisobni oldinga chiqib olgandan keyingina ikkinchi bo'limda o'sha biroz himoyaviy futbolga o'tdi va oxirida baribir koreyslar tenglashtirib ketishni uddalay olishdi. Lekin aytishim mumkinki, aynan mana shu ikki jamoa, Iroq hamda Iordaniyaning nimchorak finalda o'zaro bir-biriga tushib qolgani shaxsan men uchun nima desa bo'ladi, ya'ni qayg'ulichi g'alati bo'ladi, qo'pol eshitiladi. Men kutmaganim ma'sul, men uchun agar imkoniyat bo'lganda bu ikki jamoa ikki xil juftlikda bo'lganini borishini xohlardim. Sababi sizga hozir men o'zim shaxsiy fikrim aytishim mumkinki, aynan mana shu juftlik Iroq Iordaniya bahsi nimchorak finalni o'yin bo'yicha eng qiziqarli, eng tezkor dramatik o'yinlardan biri bo'ladi deb bo'lishini kutyapman shaxsan o'zim. Sababi ikkalasini ham o'yinini ko'rdim, ikkalasini ham imkoniyatlar qay darajada ekanligini bevosita maydon chetida o'tirib ko'rdim va aytishim mumkinki, juda ham bir ajoyib futbol ko'ramiz mana shu
jamoalar ijrosida. Yaqin Sharq derbisi bo'ladi. Yana bir o'sha qiziqarli uchrashuv Avstraliya bilan Janubiy Koreya terma jamoalari o'rtasidagi Saudi Arabistoni bilan Janubiy Koreya terma jamoalari o'rtasida bo'ladi. Saudi Arabistonda ham xuddi shu ayorlik yo'l bilan borib imkoniyat bor edi, lekin ularda biroz boshqacharoq edi. Saudi Arabistoni ikkinchi o'rinni olgan taqdirda bizga ro'baro kelishi mumkin edi. Ularda yo Koreyani tanlash kerak edi, yo bizni tanlash kerak edi. Lekin biroz o'sha qiyinroq vaziyat edi Saudiyada. Chunki har qanday holatda ham bir kuchli raqib bilan to'qnash kelardi. Saudiyada imkon Saudiya ham sun'iy o'yin qilishga harakat qildi, faqat Saudiyada vazifasi qiyinroq edi. Ya'ni Saudiyaga qarshi o'sha kuni maydonga tushgan Tailand ham xuddi Saudiyaga o'xshab ayorlik niyati bilan rejasi bilan maydonga tushgandi va Tailandning vazifasi osonroq edi. Ya'ni Tailand o'zi guruhda 2-o'rinda turgandi va Tailandning vazifasi gol urmaslik. Bo'ldi, yutqazmasa bo'ldi, 2-o'rinda qoladi va andaqaga u yoqqa bormaydi nariga raqibga. Koreya Respublikasiga, setga emas, Koreya Respublikasiga. A Saudiyaning vazifasi esa qiyinroq edi. Ya'ni Saudiya nima qilib bo'lsa ham yutqazish kerak edi, gol o'tkazish kerak edi. Va o'yin payti o'sha o'yinda yozdim, juda ko'p yozdik-ku, undan oldin o'zi Koreya Respublikasi bilan Iordaniya spektakl qo'yib berdi. Ya'ni Yaponiyaga tushmaslik uchun koreyslar Malayziyani yutishmadi. Iordaniya esa ochiqchasiga o'yinni Bahraynga berib yubordi. O'sha hujumlar qilishmadi. Himoyachilar qanaqadir men Iordaniyani Koreya Respublikasi bilan o'yinini ko'rganman. Unaqa xato qilish mumkin emas u himoyachilar. Ochiqchasiga ochib berishi juda ko'p vaziyatlarda va keyin Bahrayn golini urgandan keyin hujum qilmay qo'ydi va biz Chempionat Aziyan Telegram kanalida ham chiqdi-ku, stadiondagi butun ikkala jamoa muxlislari hushtakbozlik qilishgan, ya'ni o'yinlaring hujum qilmasdan pas o'ynab yurishgani uchun o'yinlaring, futbol o'yinlaring deganlari norozi bo'ldi. Va bu yoqda Koreya ham shu ishni qildi. Keyin o'sha kunni oxirgi o'yinida Saudiya bilan Tailand ham shunaqa planda chiqdiki, ikkalasi ham Koreyadan qoch. Tailand vazifasi gol urmaslik, Saudiyaniki gol o'tkazish edi. Tailand uddaladi, ya'ni birorta aniq zarba bermadi o'yin davomida. Kelgan vaziyatda osmonga tepiyordi, o'sha jarima maydonchasiga naves yoki o'sha yerlatib prostrel beradigan joylarda ham out tomonlarga uzoqqa tepib yuboraverishdi va birorta zarba bermading, gol urmaysan, bo'ldi. Agar Saudiya o'ziga o'zi urib yutqazib, masalan, 2-o'ringa tushganda, u holda birinchidan stadion to'la saudiyalik muxlislar edi. Muxlislar menimcha tinch qo'ymasdi ularni. Ikkinchidan keyin OFK yoki boshqa tashkilotlar ham shubhalanib qolardi bu narsani. Ya'ni ochiqdan ochiq o'ziga urib berdi. Shuning uchun ham Saudiya oxiri xullas o'zining vazifasini uddala olmadi va 1-o'rinda qoldi. Lekin bitta narsa bor. Bunaqa qing'irliklar qilgan jamoalar yakunda chempion bo'lmasligi kerak. Shunda adolat qaror topgan bo'ladi. Ya'ni bu Iordaniya, ya'ni bu Koreya Respublikasi, Tailand va Saudiya. Bu jamoalar chempion bo'lsa, adolat qaror topmagan bo'ladi. Qaysidir ma'nodaki men uchun, ya'ni mana shu jamoalar chempion bo'lmasa, hammasi joyida bo'ladi. Ya'ni shu deylik Avstraliya, Yaponiya, Iroq, O'zbekiston, Eron jimgina o'zini o'yinini o'ynayaptilar. Mana shu jamoalar chempion bo'laverishi kerak bu yo'g'iga. Xo'p, yon qo'shlarimiz play-offda ishtirok etishadi. Shuningdek, Indoneziya ham play-offda ishtirok etadi. Endi biz o'ziga xos bir so'rovcha o'tkazdik bo'ya terma jamoa mashg'ulotiga borganda futbolchilardan so'radik. Ya'ni Bobur Abduxoliqovdan, Sherzod Nasrullayevdan nimchorak final juftliklarini aytib, mana shu juftliklardan keyingi bosqichga qaysi jamoa yo'l oladi degan bir kichik o'ziga xos so'rov o'tkazdik. Bu Instagramimizda ham, Telegramimizda ham chiqadi. Balkim hali chiqmagan, men hali chiqmadim. Endi chiqadi hozir. Hozir mana shu kichik so'rovni Tolibjon bilan ham o'tkazamiz va keyingi bosqichga qaysi jamoa yo'l olar ekan, shuni bir sinab ko'raylik. O'yindan keyin taqqoslab ko'ramiz. Xo'p. Avstraliya, Indoneziya. Endi menimcha bunda Avstraliya. Avstraliya. Birlashgan Arab Amirliklari, Tojikiston. Mana shu o'yin Rostan boya tojiklar murabbiyi Peter Sogurd aytganda 52 yillik teng kuchli jamoalar o'yini va mana shu uchrashuvda men negadir Tojikiston yutib ketadi deb o'ylayapman. O'sha kichik farq bilan, sababi amirliklarning o'yinini ko'rdim. Juda ham kuchli emas o'yini va ikkala markaziy himoyachi ham past bo'yli ekan. Men hayron qoldim. Terma jamoada ikkita u qadar bo'yi baland bo'lmagan markaziy himoyachilarni kamdan-kam ko'raman. Bitta bo'lsa tushunsa bo'ladi, lekin ikkala markaziy himoyachisi ham bo'yi baland emas ekan. Va mani nazarimda va yana bitta jihat, bunaqa qo'shnilarni yutib ketishi kerak deb o'ylayotganim sababi juda ham katta ishtiyoq bilan o'ynayapti tojiklar, ya'ni Tojikiston terma jamoasi futbolchilari haddan tashqari juda ham katta ishtiyoq bilan o'ynayapti va bu narsa muhim omil bo'lishi mumkin bu to'qnashuvda va
Menimcha Tojikiston yutib ketadi. Zo'r o'ynashdi oxirgi guruh bosqichini 3-chi o'yinda ham bir-biridan chiroyli ikkita gol urishdi. Ikkalasi ham shu standartdan biri jarima zarbasidan keyinsi oshir berilganda bosh bilan shunaqa traktoriyada gol urdi, juda ham chiroyli gol urdi. Va yon qo'shlarimizga biz omad tilab qolamiz mana shu uchrashuvda. Endi Birlashgan Arab Amirliklarida o'ziga xos bir avlodlar almashinuvi ham ketyapti hozir. Shahmat qaralidan keyingi avlod shakllanyapti ularda. Va navbatdagi juftlikka o'tamiz endi. Iroq Iordaniya siz kutgan o'yin bu. Juda ham qiziqarli o'yin bo'ladi va menimcha Iroq yutib ketib qolsa kerak oxirida. Sababi o'sha Ali Jassim hamda Aymen Husaynlarning hisobiga menimcha Iroq yutib ketib qoladi shu o'yinda. Lekin juda ham zo'r o'yin bo'ladi. Men albatta bu uchrashuvga boraman. Qatar Falastin. Yana bir qiziqarli o'yin. Qatar. 99% Qatarning yutishini taxmin qilaman. Imkoniyatlar 99 ga 1. Xo'p, Saudiya Arabistoni Janubiy Koreya. Mana bu juda ham qiyin. Bu masala sababi bu yerda Saudiyaning murabbiyi Roberto Mancini ochiqchasi o'sha natija uchun o'ynaydigan murabbiy, bu yerda esa Koreya bor kuchiga o'ynasa juda ham kuchli jamoa va menimcha Koreya respublikasi yutib ketadi bu o'yinda. Penaltida seriyasi boradimi shu o'yin? Men unisini bilaman, Koreya keyin bosqichga chiqadi. Koreya keyin bosqichga chiqadi. Xo'p, Bahrayn Yaponiya. Yaponiya, Yaponiya ancha kuchli. Eron Suriya. Eron. Va O'zbekiston Tailand endi bunda. O'zbekiston. Tailandimiz esa kerak. O'zbekiston. Aynan O'zbekiston. Demak, mana shu Tailand haqida ikki og'iz oxirgi fikr berib ketaylik, keyin tugatamiz, mana. Chunki nimchorak final bizda Tailand bilan o'ynaymiz. Qisqacha fikr berib ketaman. Tailand terma jamoasi biz uchun Ummondan ko'ra qulayroq raqib. O'sha Ummon ham tushishi mumkin edi-ku. Sababi Tailand o'sha Qirg'iziston bilan o'yinini ko'rdim stadiondan. Tailand nisbatan hujumkor futbol o'ynaydi, ochiqroq futbol o'ynaydi, pas-pas o'ynaydi, lekin tez o'ynayapti, tez fikrlayapti Tailand ham va bu bizga raqib sifatida qulay. Ummon bo'lganda Ummon himoyaga yotib olardi va qanaqadir bitta daydi gol kirib ketib qolishi mumkin edi bizga. Tailand bilan o'yinda esa menimcha futbolchilarimiz erkinroq va bemalolroq o'ynashadi. Bu narsa bizga qulaylik turadi. Shu sababdan Tailand bilan o'yin O'zbekiston terma jamoasi uchun o'sha Tailand qulayroq raqib va biz Tailandni yenga olamiz. Bu yo'q endi chorak finalda Qatar bilan uchrashishi kerak. Qatar Falastin juftligi bilan uchrashadi. Buni ham ma'lumot sifatida aytib o'tamiz. Va ertaga inningga 2 kun davomida O'zbekiston terma jamoasi soat 14:30, ya'ni o'yin boshlanadigan paytda mashg'ulotlarni davom ettiradi. Tezkor studiyani va albatta uning ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarini albatta kuzatishda davom eting. Hamkasblarimiz bevosita eng tezkor ma'lumotlarni, eksklyuziv ma'lumotlarni e'tiboringizga havola etishda davom etishadi. Eng qiziqlari endi boshlanyapti. Ya'ni bu yog'iga nokaut sistemasi yutqizgan jamoa xayrlashadi Qatar bilan va uyiga ravona bo'ladi. Biz esa biz uzoqroqqa qadar yetib borishimizni va imkon qadar futbolchilarimizni bosh sovrin bilan Toshkentda kutib olishni niyat qilganmiz. Albatta siz ham niyat qiling, duo qiling va albatta bizni kuzatishda davom eting.